2013 yıl dostlar, ana kara rengde Nexia 2 avtomobili 2013 yıl. Oğlum. Bek. 2013. Son sıram bilir motorda Atlanta akümülatör, disk kondisyoner, hidravlika. Bir tane var. Var. Dostlar motor kısımları. Balonlar yaxşı durubdi, yangi ekan. Yangi. Orqadan ko'rinishlari. Tankrat kulis, zapaskalar joyida. Probegi qancha bo'ldi aka? 186. 171 mi, 76 mi? Shunday hali yoqib ko'ring. Mejikari bor o'shna. Mejikarlar bor. Ha, mejikar qo'yilgan zo'r. 176 mi probeg bo'pti do'stlar. O'ziniki hamma narsasi radnoy, sidinkalarni qarang, qanday turib turadi. Sidinkalar radnoy hammasi. Probegi halol ekan. Sanond orqa tomonlari. Kraskasi qanday aka? Kraska yo'q. Kraska yo'q, toza. Qayerdan mashinasi? Yakka bog'diki. Yakka bog'diki. Narxi qancha aka? 50 million. 50 kami bor. Faqat naqdkami yo variant ullari ham bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdki. To'rtta yangi balon. Balonlar yangi. Motor xadovoy hech nimasiga kulishtikka yo'q. Xarajati yo'q mashinani. Olib tayyor bo'lish kerak. Yangi akkumulyator aylan. Metan 3-chi pakalini. Telefon nomeringiz? 94-dan 94 li 289 28 82 289 28 82 Do'stlar, telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2014 ga 2015 ekan do'stlar. Nexia 2 avtomobil oq rangda. Bering. Tuman kela yo'q. Sotilmasini qilib ketganda narxi yo'q. 2015. Qarqaga kelgan. 1.6 dons motorda, 5 kondisioner. Bir tane var ekan. 20 oldu. 1000 oldu. Bozardı kaylik. Ha? Balon yangi turibdi, balonlar yangi. Vallahi yangi. Kimisi ham yangi, balonlar yangi qo'yilgan. Mana mashinaning orqadan ko'rinishi do'stlar. Bir tane zavaskalari bor. Kraska qanday aka bunga? Kraska pitno bor aka menga. Pitnosi bor, bunaqa strashni joylar yo'qmi? Almashib ketgan, unaqa joylar yo'q-a, almashmagan. Bu ham yakka bog'di mashinasi. O'sha nomer. Chexol degan. Chexol 650 mingga qo'ydik. 650 mingga chexol qo'yilgan, 185 ming probeg bo'lgan ekan. O'zini probegi mana. Halol o'zgarmagan. Uchinchi pakalini metan. Sidinkasi mana yangi turibdi. Yangi. Buni narxini qancha deyapsiz aka? Buni 47 million deyamiz, kelishtirib beramiz. 47 kami bor. Faqat naqdga bu ham, ha? Naqdga. A, vikip ham chiqadi, 2.5 ming dollar bo'lsa, qolganini mayli vikipga 5 mingga chiqaraveraman 1 yilga. 5 ming, ofshi 5 ming bo'ladi? 5 mingga 2.5 mingni beradi, 2.5 mingni 1 yilga beradi. Chiqaraveraman. Shunaqa variantlari ham bor. Bor. To'rtta pachka balon. Xadovoy qilingan polni, motor qilingan. Metan qo'yilgan, tayyor mashina. Mana do'stlar, sal pulim yetmayapti deganlar uchun mana yaxshi qulaylik. Telefon nomeringiz 94 lik, nechchi edi keyin? 289 289 28 82 28 82. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2.5 ming puli bor odamga chiqadi. 2007 yil do'stlar, Nexia 1 2007 stanovoy rangda. Tak. Son sıram bilir motorda, gidravlika, 5 kondisioner, kondisioner yok, metanı var. Metan da. Selamun aleyküm, yaxşı mısınız?
Bala olan xolati, yaxşı dostlar xolati, yaxşı tutdu. Orqadan ko'rinishlari. Chexol polik ayoqdagi rezilda tashlangan. 395 ming probeg ko'rsatibdi do'stlar. Probeg 395 ming ko'rsatibdi, uning kameraga ham ko'rinibdi. Salonda orqa tomonlari nefes kele joyda. Konkret kuluç. Zangilegen joylar bor. Zangilegen, azroq zangilegen qaysi mashinani do'stlar. Orqa laboy tonirovka bo'lgan. Aka kraska qanday demang? Kraskani kirilmaymishigida bu, nari ko'rdim. Bu tarafda krilosi mana ichigida bor. Narxini qancha deyapsiz? 60 deb. 60? Nechinchi bozor chiqdi aka bu? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Hali hech kim savdo qilmadi yer tarafdan. Men so'rayapti, yiqqan deman. Qaysi kunga berdi? G'anisher us. Kelishamiz. Kelishasan? Telefon nomeringiz? 97 lik 311 31 69. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2003-yil do'stlar, 2003 oq rangda Nexia 1 avtomobili. 2003 1.5 motorda metani bor ekan, gidravlika, Berkor akkumulyator, 5 konditsioner do'stlar. Mana motor qismi, hamma narsasi yangi turibdi. Balonlar yangi ekan do'stlar. Balonlar yangi. Tek, bunisi ham yangi. To'rtala balon yangi. Tek qismlari. Orqadan ko'rinishi. Orqadan ko'rinishi do'stlar. Chexol polik bo'lgan. 268 ming probeg bo'lgan ekan. Audi sistema va tarpetkalar. Salon tomonlari. Probeg o'zgarmagan aka, 268 ming ko'rsatib. O'ziniki. O'ziniki. Halol. O'rgani. Zapaskadan kirib kelishlar joyida. Kraska qanday aka bunga? Kraska poli kirib ketdi. Almashgan joylari, unaqa strashniy joylari yo'q. Narxini qancha deyapsiz? 50 dollar. 50 kami bor. Variantgacha, ekipga, barter, faqat narxga. Telefon nomeringiz? Nomering nima? 91lik. 91lik. 320. 320. 2111. 2111. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2015-yil do'stlar, mana mokri asfalt rangda Nexia 2 avtomobili. 2015 1.6 Donus motorda metani bor, gidravlika, konditsioner, Atlanta akkumulyator. Motor qismlari do'stlar. Balolan holati yaxshi. Kala balonni yaxshi turibdi. Orqadan ko'rinishlari. Zapaskaga tankrat kuluch joyida. Mashinani zanglagan joylari yo'q. Yonboshlar ochib qo'yilgan. Probegini ham so'raymiz. Probegi qancha bo'lgan ekan? Kraskasi.
Aka probega qancha bo'lgan? 114 ming bo'lgan-a? Kraskalar qanday? Top-toza. Top-toza? Kraska tomonlama javob. Narxini qancha deyapsiz? 70. Kami bor. Kraskasi. Variantlari ham bormi? Faqat narx. Nechinchi yil bu? Eski, eski. Nechi? 2015. Telefon nomeringiz? 95. 95lik. 007. 92. 00. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2008-yil do'stlar, mana stalnoy rangda Nexia 1. Nexia 1 so'raganlar uchun. Ko'ring, beharajat minadigan mol. 2008-yili. Sonstra Miller motorda Atlanta akkumulyator, pes konditsioner, konditsioner yo'q. Propan bor ekan, yoqilg'i propanda. Mana motor qismlari. Balonlar holati o'rtacha, o'rtacha holatda turibdi do'stlar. Propani zapas kerak, kerak kluch hammasi joyida. Prostoy salon, tuyxol. ...98 000 probek ko'rsatdi do'stlar, 98 000. Tarpetkalar. Aka 98 000 bo'lganmi aka probek? O'zgarmaganmi? Kraskalar qanday edi menga? Kraska toza. Toza. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 60. 60? Kami bor. Bor. Do'stlar, Nexia 1 da tozasi narxi 60 million ekan. Qayerdiki aka mashina? Kugdalar. Tan ko'kdalash chiroqchi ekan. Ha, chiroqchi ko'kdal. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 304 54 92. 54 92. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 97-yil do'stlar, mana qizil rangda Nexia 1 avtomobili. 97 degan yili. Sonstra Miller motorda metan ustanovka qilingan, gidravlika, pes konditsioner ekan do'stlar. Mana motor qismlari. Kraska polni bo'lganmi aka bu? Yo'q. Bo'lmagan. Уже родной краскасы. Kapot bilan kiriladi bu. Qolgan родной. Qolgan joylari родной, ya? Родной. Almashgan joylari yo'q. Yo'q. Almashgan joylari yo'q ekan do'stlar. Balonlar holati. O'rtacha holatda turibdi, narvon ham. Orqadan ko'rinishi. Zapas kela joyida. Mashina zangidagan 97-yil do'stlar, pastda 24 yil bo'libdi. Tixol polik bo'lgan. 598 ming probek ko'rsatdi. Tarif etkilar. Salonda orqa tomonlari. Probek o'zgarganmi, o'zgarmaganmi aka? O'ziniki. O'ziniki 97-yildan beri 598 ming, 600 mingga yaqinlashib qoldi. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 35 so'raymiz, kelishtiramiz. 35 kami bor. Qayerda ketadi aka? Kitobniki. Kitobniki. Variant ham chiqadimi? Ekipga, barter, faqat naqdga. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 296. 55. 71. 71. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin.